Salom negerlar, bugungi videoda Herobrine tarixi bo'ladi. Joyingizga yaxshilab o'rnashib oling, men boshladim. Ha, aytgancha negerlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Bizga tezroq 500 ta bo'lishimiz kerak. Siz buni beg'ubor deb o'ylashingiz mumkin, lekin bu aslida odamxo'r kelin. Mayli negerlar, mavzudan yiroqlashmaymiz, videoni boshladik. Herobrine tarixi. Herobrine bu Minecraft o'yinining mashhur personaji bo'lib, u hech qachon rasmiy ravishda o'yinga qo'shilmagan. Ushbu sirli xarakter haqida hikoyalar 2010-yildan boshlab erta tarqala boshlagan. Herobrine afsonasining kelib chiqishi. Birinchi marta Herobrine haqida 2010-yilda 4chan forumida noma'lum foydalanuvchi post qoldirgan. U Minecraftda yolg'iz o'ynayotganida uzoqdan odam shaklini ko'rib qolganini aytgan. U oppoq ko'zli nomi bo'lmagan personaj edi. Herobrine kim? Afsonaga ko'ra Herobrine bu Minecraft yaratuvchisining Marcus Notch Pearsonning marhum ukasi. Lekin Notchning o'zi bunday ukasi yo'qligini aytib, bu gapni rad etgan. Herobrine o'yinchilarni kuzatadi, yashirin baza quradi, to'siqlar qo'yadi va ba'zan hujum qiladi. Minecraftda Herobrine bormi? Mojang kompaniyasi har safar yangilanish chiqqanda Herobrine removed, ya'ni Herobrine olib tashlandi degan hazil beradi. Ammo hech qachon Herobrine o'yinda mavjud bo'lmagan. U faqatgina fanatlar tomonidan yaratib chiqarilgan afsona va modlar orqali kiritiladigan personaj. Negerlar, video shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like va obuna bo'linglar. Bizga tezroq 500 ta bo'lishimiz kerak.